Assalomu alaykum azizlar. BBC barnomasini boshlaymiz. BBC yangiliklar bilan men Gulsevar Zamon. Afg'on havo kuchlarining Hirotda amalga oshirgan hujumlari qoralanmoqda. Talibonga qaratilgan hujum yana tinch mardumning o'limiga sabab bo'lgan. Uyg'urlar Chin ularni ommaviy qamoqqa tashlayotgani va qiynoqqa solayotgani da'volari bilan xalqaro jinoyat mahkamasiga chiqishdi. BBC Uyg'ur ayolining guvohlik ko'rsatmasiga quloq tutgan. Bolalardan ayrı qolgan onaizor hikoyasi. Amerika kiritgan viza cheklovlari bois hindistonlik oila parokanda qolmoqda. Amerikaning Afg'oniston milliy yarashuvi bo'yicha maxsus vakili Zalmay Xalilzod Hirotda Afg'on havo kuchlari tomonidan amalga oshirilgan hujumni qoralab chiqqan. Hujumda nishon Taliban bo'lgani aytilsa-da, tinch mardum orasida ham qurbonlar bor. Xalilzod janoblari Taliban amaliyotlaridan ham tashvish bildirgan va ikki tomonni zo'ravonliklardan tiyilishga chaqirgan. Hodisalar rivojini Kobuldan BBC xabarnigori Fozil Ahmad yolg'iz kuzatmoqda. Rasmiylarning aytishlaricha Hirot viloyatining Guzara va Adraskan tumanlari orasida joylashgan Xum ziyorat nomli mintaqada Taliban qurollari jalasa qilib turgan bir paytda albatta ularga qarshi havoiy hujum uyushtirgan va bu hujumda o'ldirilganlar ham Taliban qurollari bo'lgan. Lekin mahalliy yashovchilarning aytishlaricha Talibonning Bagram qamoqxonasidagi mahbuslardan biri ozod etilib, ushbu mahalga borib, aholi bilan uchrashgan bir payt havodan hujum uyushtirilgan, natijada o'nlab oddiy aholi o'lib yaralangan. Taliban guruhi ham bu borada bir xabarnoma nashr etib, 8 nafar o'lgan va 12 nafar yaralangan degan va hammasi ham oddiy aholi bo'lganini ta'kidlashgan. BBC bilan bo'lgan suhbatda Adraskan tuman hokimi shu hozirga qadar mahaldan 8 jasad va 17 yaralangan shaxs olib kelganini aytgan va bular orasida ham Taliban va ham oddiy aholi borligini tasdiqlagan. Amerika Qo'shma Ayollarining Afg'oniston tinchligi bo'yicha maxsus vakili Zulmay Xalilzod va Yunomo bu borada ta'assuf bildirib, ikki tomonni ham zo'ravonliklarni kamaytirish uchun jiddiy sa'y-harakat qilishlari kerak degan talabni olg'a surganlar. Lekin ko'rinishda so'nggi vaqtlar ham Taliban va ham Afg'oniston hukumati va Afg'oniston davlati o'z hujumlarini shiddatlashtirgan. O'tgan bir necha yil davomida Chin g'arbidagi Xinjiang mintaqasida musulmon uyg'urlar ommaviy qamoqqa tashlanayotganiga oid dalillar ortib bormoqda. Guvohlarga ko'ra, hukumat qayta tarbiyalash maskanlari deb ataydigan jamloqlarda qiynoqlar va zo'ravonliklar ro'y beradi. Pekin mulozimlarining aytishicha esa, bu jamloqlar islomiy ifrotiylikka qarshi kurashish uchun tashkil qilingan. Endilikda bir guruh uyg'ur faollari xalqaro jinoyat mahkamasiga arz qilishgan. BBC xabarnigori Gabriel Gatehouse lavhasida ko'ngilni xira qiladigan hikoyalar bor. Avval jamloqlar haqida eshitdik. Qamoqqa tashlangan va miyasi tashviqotga to'yintirilgan 100 minglab insonlar. Keyin esa qiynoqlar, zo'ravonliklar, majburiy mehnat va ayollarni bichish haqida xabarlar tarqay boshladi. Pekin bu jamloqlarni kasb-hunar markazlari deb ataydi. Bir guruh uyg'urlar esa qatlom va insoniyatga qarshi jinoyat ayblovlari tilga olingan arznoma bilan xalqaro jinoyat mahkamasiga yuzlandi. Huquqshunoslar jiddiy dalillar, jumladan yaqinda ma'lum bo'lgan hujjatlar va Xinjiangda o'rnatilgan zulmkor tuzumni tatib ko'rgan va eng muhimi, qolganlarni mavjud vaziyatdan boxabar etishga muvaffaq bo'lgan insonlarning guvohlik ko'rsatmalariga tayanishlarini aytadilar. O'tgan yili Chin hukumati BBC'dagi hamkasblarimizga noyob imkoniyat berganida, ular jurnalistlarga uyg'urlar va boshqa musulmon ozchiliklar radikallikdan forig' etiladigan hunar hamda til o'rganadigan baxtiyor bir maskanni ko'rsatishga urindilar. Biroq ichkarida bo'lgan insonlar mutlaqo o'zgacha manzara haqida hikoya qiladilar. Bu manzarada islomning dahshati va partiyaning qadriyati borasidagi adoqsiz tashviqot darslari, tartibni buzganlar ayovsiz jazoga tortiladigan bir muhit tasvirlanadi. Zumrad Dovud shunday hikoyachilardan biri. Hozirda Amerikada omonlikda yashayotgan Zumradning hikoyasi 2018-yilda Xinjiangdagi polis mahkamasiga chaqirilishi ortidan boshlangan. Tergovdan so'ng u hibs markaziga olib ketilgan.
ayak bilen menen dümbülümge kaltakul urup u tayoq bilan meni urib belimga tepdi. Boshqa ayollar qichqirar, to'xtashini so'rab yolvorardi. Biroq u meni kaltaklashda davom etdi. Shunda ey xudo devordim. U bo'lsa, xudoingni chaqir. Agar qudratli bo'lsa, seni qo'limdan qutqarib olsin dedi. Nojosa meni oldimdan meni qutqara olsin seni xudoying nojosa. Zumrad ayollarga har ikki haftada peshkori qilishardi. Har kuni noma'lum dorini ichishga majburlashardi deydi. Bu dorilarni ichgandan keyin bizda bir xil xomushlik yuz berdi, xomushlik mudaliqi. Siz hech qachon bir uyingizda kim qoldi? Bu dorilarni ichgandan keyin hushimizni yig'a olmasdik. Tashqarida qolgan yaqinlarimiz haqida o'ylay olmasdik. Uyida 5 yashar qizim qolgandi. Juda shirin qizcha edi. Ichkarida bo'lsa, u haqida o'ylash xayolimga ham kelmasdi. Otam, erim va 3 farzandim ham esimga tushmasdi. Yagona tashvishim ertangi kunni tirik kutib olish edi. U yerda 2 oy umrim shu tarzda o'tdi. Bir kun shu o'ylaydiganimni biz o'ttiribmiz bo'ldi dedim. Ashunda qilib shikoyatni o'tkazdim osha ichida. Shinjonga kirish qat'iy nazorat qilinadi. Tashqi dunyo bilan aloqa jiddiy kuzatib boriladi. Shu sababdan jamloqlarda saqlanayotgan insonlar soni aniq emas. Tadqiqotchilar bu raqam 1 milliondan ortiq ekanini taxmin qiladi. Zumrad Davudning 2 oyi shu jamloqlardan birida o'tgan, biroq uning ozodlikka chiqishi yaxshi yangilik bilan boshlanmagan. Ayol Chinning bir oilaga 2 farzand siyosatida belgilangan cheklovni buzgan edi. U jarimaga tortilgan. So'ng uni bepul bichiladigan ayollar ro'yxatiga yozib qo'yishganini aytganlar. Dahshatga tushgan Zumrad kasalxonada bichish jarayonini boshdan kechirgan. Ko'zini ochganda esa o'zini xonada boshqa ayollar qatorida ko'rgan. Atrofga alangladim. Ayollar azobdan ingrar edi. Yarim soatcha vaqt o'tgach, men qornimda qattiq og'riqni sezdim. Boshqalar kabi dodlay boshladim. U og'riq azobini so'z bilan tasvirlab bo'lmaydi. Shundan mujvatida o'qisak degan tushunchalik darajasida og'riq. Bu ko'rgulik faqat Zumradning boshiga tushmagan. O'tgan oyda e'lon qilingan yangi tadqiqot natijalarida ta'kidlanishicha, Shinjonda ko'plab ayollar majburan bichilmoqda yoki ularning tanasiga kontraseptik vositalar o'rnatilmoqda. Bu homiladorlikning oldini olish yo'li. Jarayon 3 jihatga asoslanadi degan bo'lardim. Birinchisi, tug'ilishni nazorat qilish tartibini buzgan ayollarga nisbatan qattiqqo'l jazolar va ularni namoyishkorona hibsga olish. Ikkinchisi, ayollar bachadoniga maxsus vositalar joylashga qaratilgan keng ko'lamli harakat. Va uchinchisi, 2019-yilda Uyg'uristondagi ikki hududda kuzatganimiz tug'ish yoshidagi barcha ayollarning 14 dan 34 foizgacha bo'lgan qismini ommaviy ravishda majburan bichish dasturidir. Tadqiqotchilar Zumradning agar odamlar bichilishga rozi bo'lmasa, hibsga olinish tahdidi ostida qolayotgani borasidagi iddaolarni tasdiqlovchi hujjatlarni qo'lga kiritishga muvaffaq bo'ldilar. Bular maxfiy hujjatlar emas. Mahalliy hukumat veb-saytlarida omma uchun ochiq turibdi. Chin hisobotda keltirilgan da'volarni asossiz deya atagan. Shunga qaramay dalillar va Zumrad hamda boshqalarning guvohliklari xalqaro jinoyat mahkama qoralovchilarini holatni o'rganish va yuqori rutbali chinlik rasmiylarga nisbatan ayblovlarni ilgari surishga undash yo'lida foydalaniladi. Tergovlar jamloqlar soqchilaridan boshlanmaydi, balki yuqoridan quyi tomon boradi. Biz yaxshi tashkil etilgan boshqaruv tamoyillari va xalqaro jinoyat mahkamasi, Yugoslaviya, Nyurnberg hamda Tokio tribunallarida tayangan oliy mas'uliyatdan foydalanmoqdamiz. Ammo muammo shundaki, Chin Rim statusini imzolamagan. Shuningdek, xalqaro jinoyat mahkama a'zosi ham emas. Biroq mazkur masalani o'rganayotgan huquqshunoslar ayrim jabrdiydalar Chin tomonidan xalqaro mahkamaga a'zo boshqa davlatlardan majburan qaytarib kelinmoqda. Shu sababdan xalqaro jinoyat mahkamasi bu masalani ko'rib chiqish vakolatiga ega deydilar. Bichilishidan so'ng Zumrad va uning oilasi Shinjondan qochib chiqib Amerikaga kelishga muvaffaq bo'lgan.
U Birlashgan Millatlar Tashkilotida o'z boshidan kechirganlar vatanida mislsiz oqibatlarga sabab bo'lishi mumkin bo'lgan qarori to'g'risida ochiq so'zlab bergan. Ehtimol jahondagi eng qudratli davlat bilan ro'para kelganda esa xalqaro jinoyat mahkamasidan adolat izlash katta bir tavakkalga qo'l urish bilan barobar amaldir. Siz Shinjondagi musulmon uyg'urlar ahvolidan qanchalar xabardorsiz? Bu boradagi fikrlaringizni BBC O'zbekning Facebook'dagi sahifasi orqali yo'llashingiz mumkin. Shuningdek, dasturlarimizni to'liq ravishda YouTube'dagi kanalimiz orqali ham tomosha qiling. Siz Londondan BBC yangiliklarini tomosha qilmoqdasiz, kunning boshqa xabarlari. Jamhur rais Trampning aytishicha kelajakda yanada ko'proq Chin konsulliklarini yopishi mumkin. Janob Tramp avvalroq Houstondagi Chin konsulligini juma kuniga qadar yopishga buyruq bergandi. Chin hukumati bu amal javobsiz qolmasligini aytib tahdid qildi. Amerika qarovlovchilari shuningdek Chinning San-Fransiskodagi konsulligi Chin harbiy tadqiqotchisini yashirayotganini da'vo qilishgan. Brazil 24 soat ichida rekord darajada COVID-ga chalinganlar ro'yxatga olgan. Bu muddat ichida 67 mingdan ortiq inson COVID-ga chalingani aytilgan. O'limlar soni qariyib 1300 ga yetgan. Brazil koronavirus tarqalishi bo'yicha Amerikadan keyin 2-chi o'rindadir. Eronga ko'ra, o'z inshootlariga so'nggi cyber hujumlari xorijiy davlatlar tomonidan uyushtirilayotgan bo'lishi mumkin. Tashqi ishlar vazirligi voiziga ko'ra, ana shunday hujumlarning bir nechasi hukumatlar va guruhlar tomonidan amalga oshirilgan. Ammo voiz gap qaysi inshootlar va qaysi hukumatlar borasida ekanini aytmagan. Mumbaylik ona Purva Dixit oilarki bolalaridan ayrı qolayotganini aytdi. U Kaliforniya eyolatida ish beruvchining homiyligi asosidagi viza bilan faoliyat qilgan. Vizani yangilash arafasida u Hindistonga o'lim to'shagida yotgan onasini ko'rishga boradi. Ayni shu paytda jamhur rais Tramp bu kabi vizalarni bekor qilish qarorini olgan. Uyda raqs tushgan baxtli onlar. Purva Dixit oilasi uchun hozir og'ir damlar kechmoqda. Turmush o'rtog'i va ikki qizi undan juda uzoqda, Amerikada qolishgan. March oyida u Hindistonda o'lim to'shagida yotgan onasining oldiga shoshdi. Onasi vafot etganidan so'ng ortga qayta olmay qoldi. Bu mutlaqo shafqatsizlik. Oilamdan shu qadar uzoq muddat, shu qadar uzoqlikda bo'lishga majburlanganimga ishona olmayapman. Qizlarim qachon kelasiz deb tinmay so'rashadi. Kichik qizim umuman men bilan gaplashmay qo'ydi. Bir kuni yig'lab, "Onajon, skrindan chiqib meni quching" dedi. O'shanda yuragim parchalangandek bo'ldi. Kaliforniyada Purva maxsus ishchi viza asosida kompyuter muhandisi bo'lib ishlardi. Bu turdagi vizalarni jamhur rais Tramp COVID pandemiyasi davrida mahalliy aholi uchun ish joylarini himoya qilish bilan asoslab bekor qildi. Ular bizga juda katta aziyat yetkazishmoqda. Biz u yerda qonuniy asosda yashardik va yillarki mamlakat iqtisodiga hissa qo'shmoqda edik. Ishimiz bor edi, birovning ishini tortib olayotganimiz yo'q edi. Hindistondan turib hanuz Amerika shirkati uchun ishlamoqdaman. Bu narsa ularning iqtisodiga yordammi? Hozirda u kabi vaziyatda bo'lgan 174 oila jamhur rais qaroriga qarshi mahkamaga arz qilmoqdalar. Bu viza taqiqining asosiy maqsadi amerikalik ishchilarni xorijiy ishchilardan muhofaza qilish. Ammo bu taqiq tufayli joriy vaziyatga tushib qolgan oilalarning Amerika ish o'rinlari uchun hech qanday ta'siri yo'qdir. Amerika hukumati avvalroq talablar vizasi bilan bog'liq shunga o'xshash taqiqni bekor qilgandi. Ammo ishchi vizalari taqiqini bekor qilish belgilari hozircha yo'q. Purva kabi oilalar esa Amerikani butunlay tark etish kerakmikan degan qaror ustida bosh qotirmoqdalar. Bugungi anashlar xayr, omon bo'ling. Xushomingiz xayrli o'tsin.